Assalomu alaykum. Efirda Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan jinoyat va adolat informatsion dasturining navbatdagi soni studiyada Baxtiyor Tog'ayev. Ko'rsatuvimiz orqali viloyat ichki ishlar tizimida ro'y berayotgan muhim voqealar hamda hududda sodir bo'layotgan huquqbuzarlik va jinoyatlar to'g'risida atroflicha ma'lumot berishni niyat qilganmiz. İçki işler organları xodimlari sektorlarda ijtimoiy iqtisodiy muammolarni hal etishga qaratilgan tadbirlarda ham faol qatnashmoqdalar. Chunonchi prezidentimiz hamda respublika ichki ishlar vazirining topshirig'iga asosan ehtiyojmand oilalarni kambag'allikdan chiqarish yuzasidan samarali ishlar amalga oshirilyotir. Mamlakatimiz prezidentining 2019-yil 8-yanvardagi hududlarni kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha sektorlar faoliyatini yanada takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori asosida G'allaorol tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan bir qator samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Chunonchi 3-chi sektor mas'ullari tashabbusi bilan Lalmikor mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fermerlar tomonidan hududda yashovchi 20 ta ehtiyojmand oilaga 15 tadan tovuq, 3 ta oilaga 2 tadan qo'y berildi. Ma'lumot o'rinda aytish kerak, yil boshida Lalmikor mahalla fuqarolar yig'inida 99 ta ehtiyojmand oila qayd etilgan edi. Joriy yilning o'tgan davrida ushbu oilalarning 39 nafar vakili G'allaorol, Zarbdor tumanidagi ishlab chiqarish korxonalari va fermer xo'jaliklariga ishga joylashtirildi. Xuddi shunday 11 ta ehtiyojmand oilaga 1 gektardan yer ajratildi. 2 ta oila subsidiya hisobidan suv nasoslari bilan ta'minlandi. Bu sa'y-harakatlar natijasida 21 kishi ehtiyojmandlar ro'yxatidan chiqarildi. Lalmikor mahalla fuqarolari yig'inda 3-chi sektor rahbari tomonidan oilalarga 4-5 martadan oziq-ovqatdan yordam qilindi. Bir xalta un, 5 litrli moy, shakar. Umuman oilaga ehtiyojmand oilalarga umuman nima kerak bo'ladigan bo'lsa oilaga o'sha oziq-ovqatdan yordam qilindi. 3-chi sektor mas'ullari ko'magida ehtiyojmandlarga tegishli bitta turar joy ta'miridan chiqarildi. Shuningdek, 2 ta uy qurilishida yordam berilmoqda. Xususan, mahallaning Lalmikor ko'chasida yashovchi 87 yoshli Nasibali O'rozboyeva uchun yangi uy tiklanmoqda. Shu kuni ehtiyojmandlarga topshirilgan qo'ylardan 2-tasi Nasibali momoning xonadoniga keltirib berildi. İçki işler xodimi hammasi menga uy qurolmayot turdim. Mana uyda yordam berdi. Hamma narsasini, produktasini olib kelib berdi. Apke bir mana uyimiz ko'tarildi. Endi uyib ketib javob olsak, ming marta rahmat aytaman sizlarga, aman bo'linglar. Mana 2 ta qo'yib ketdi bugun. Mana ichki ishlar bo'limidan keldi kattasi. Shular apke menga tashlab ketyapti. Xudoyi hamma vaqt eson omon jilsin. 3-chi sektor joylashgan tumanning Oqtosh qishlog'ida ham shu kabi ezgu ishlar amalga oshirilmoqda. Chunonchi 33 kishi pandemiya davrida ichki ishlar organlari ko'magida ishga joylashtirilgan. 11 kishiga 1 gektardan yer ajratildi. 23 nafar ehtiyojmand oilalar vakillariga 15 tadan tovuq, kurka topshirildi. Yolg'iz ayol Nasiba Qarshiyevaga esa sigir ajratildi. Shuningdek, sektor mas'ullari ehtiyojmand fuqarolarning o'zini o'zi band qilishlariga alohida e'tibor qaratishmoqda. G'allaorol tumani ichki ishlar sektori va rahbariyatiga ming karra rahmat. Hammamizga bosh bo'lib, mana fermerlarga bosh bo'lib, kam ta'minlangan oilalarimizga mana bugungi davrda mana 15 tadan tovuq beryapti, 23 oilaga bittasiga 10 ta kurka beryapti. Qo'ldan kelgancha yordamini aymayapti. Umuman olganda G'allaorol tumanidagi 3-chi sektorda yashovchi aholining 165 nafariga kooperatsiya asosida yer ajratilgan. 20 ta oilaning tomorqadan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirish maqsadida subsidiya hisobidan suv nasoslari bilan ta'minlandi. 30 ta ehtiyojmand oilaga esa issiqxona qurilishida yordam berilyotir. Pandemiya davrida tumanimizdagi 3-chi sektor hududida ishchi guruh tomonidan ehtiyojmand oilalarda yashash sharoiti o'rganilganda, ulardan 388 nafari ro'yxatga olingan bo'lib, hozirgi kunga qadar ushbu 388 nafar ehtiyojmand oilalar bilan bir qator ishlar amalga oshirilib borilmoqda. Jumladan ushbu oilalarda kunlik daromadlari yo'qolganligi sababli ular bilan doimiy ravishda oziq-ovqat mahsulotlari, moddiy yordam tomonidan 3-chi sektor ishchi guruhi tomonidan yordam berilib kelinmoqda. Hozirgi kunga qadar 388 nafar ehtiyojmand oilalardan 141 nafar oilani ehtiyojmandlar ro'yxatidan chiqarish choralari ko'rildi. Bulardan 12 ta oilaga qoramol va parranda boqish uchun kreditlar ajratildi. 70 ta oilaga kooperatsiya asosida yer ajratildi. Ehtiyojmand oilalarda aylozalardan dehqon fermer xo'jaliklariga ishchi sifatida joylashtirildi. 31 nafar ehtiyojmand oilalarining a'zolarini jamoat ishlariga jalb qilindi. Hozirgi kunda ushbu ehtiyojmand oilalarni yana ehtiyojmandlar ro'yxatidan chiqarish bo'yicha choralar ko'rib, kelgusida ularga parrandachilik, quyonchilik
borasida yana kreditlar ajratish masalalari ko'rilmoqda. Pandemiya davrida aholining ijtimoiy muhofazaga muhtoj qatlamlarga ko'mak berish borasidagi tadbirlar ko'plab soha mutasaddilarining hamkorlikda faoliyat ko'rsatishi kerakligini tasdiqladi. Bu borada uyma-uy yurish orqali ehtiyojmand oilalarda aniqlangan muammolarni bartaraf etish temir daftarga kiritilgan oilalarni qo'llab-quvvatlashning eng birinchi shartidir. Prezident topshirig'iga ko'ra, ayni kunlarda sektorlar kesimida ehtiyojmand oilalarga bir martalik moddiy yordam pullari berish bilan bir qatorda ularning kelgusidagi turmush tarzini yaxshilash tadbirlari ham manzilli davom ettirilmoqda. Yaxshi bilasiz, O'zbekistonda pandemiya davrida muhtoj oilalarni qo'llab-quvvatlash uchun temir daftarlar shakllantirilgan. Temir daftarda umumiy ko'rsatkichlar emas, balki har bir oila, har bir fuqaroning muammosi va uning yechimlari nomma-nom aks etishi kerak. Anglaganingizdek, prezidentimizning mana shu topshirig'iga ko'ra Jizzax viloyatida bugungi kunga qadar temir daftarga kiritilgan 14 mingdan ziyod oila, ularda yashaydigan 63100 nafardan ziyod aholining har biri ijtimoiy ahvoli o'rganilib, sektorlar kesimida moddiy ijtimoiy ko'mak tadbirlari tashkil etilgan. Temir daftar agar batafsil aytilsa, karantin sharoitida ishsiz, daromadsiz qolgan ehtiyojmand yordamga muhtoj oilalarning mahallada shakllantirilgan shaffof ro'yxati. Aholining muhtoj qatlami bilan mana shunday manzilli ishlash natijasida ehtiyojmand oilalarning 7 toifasi, jumladan kam ta'minlangan, nogironligi bo'lgan, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar, yakka yolg'iz keksalar, doimiy ishsiz yoki karantin tufayli ishidan ayrilgan fuqarolar, og'ir epidemiologik hududlardan, jumladan xorijdan qaytarib kelingan yurtdoshlarimizni kambag'allikdan chiqarish choralari ko'rilmoqda. Bugungacha 17832 ta holatda jami 8 milliard 400 million so'mlikdan ziyod turli ko'rinishdagi moddiy ko'mak tashkil etildi. Bizdagi barcha mutasaddi rahbarlarga, jumladan 3-chi sektor rahbarlarimizga minnatdorchilik bildiraman, chunki hayit kuni ham 375 ming alohida olib kelishgan edi. Mana bugun prezidentimizning qarorlari bilan o'sha oilada 3ta kishi yashaganimiz uchun 660 ming so'm olib kelishdi. Prezidentimizga alohida minnatdorchilik bildiraman. Og'ir vaziyatda bizlarni e'tibordan chetda qoldirmaganlari uchun katta rahmat aytaman. Ayni kunlarda esa saxovat va ko'mak umumxalq harakati doirasida muhtoj oilalar soni qayta ko'rib chiqilib, ularga bir martalik moddiy yordam pullarini manzilli yetkazish tadbirlari nihoyasiga yetkazildi. Masalan, Zomin tumanida ham 3-chi sektor hududidagi 366 ta oilaning 920 nafar a'zosiga bir martalik yordam pullari manzilli yetkazildi. 3-chi sektorda 10 ta mahalla joylashgan bo'lib, bu mahallalar ishchi guruhlar tomonidan, mahalla va profilaktik inspektorlar tomonidan o'rganilib, 366 ta kam ta'minlangan oilalarga har bir oilaning bir a'zosiga 220 ming so'mdan pul miqdorida shu yordam pullari tarqatilib chiqildi. Hozirgi vaqtda ishchi guruhlar yana ishlamoqda. Xudo xolasa mahallam xalqimizga xizmat qilib, xalqimizni og'irini yengil qilib, shu pul mablag'larini o'z vaqtida yetkazib bermoqdamiz xalqimizga. Endilikda esa har bir ehtiyojmand oilaning loaqal bir nafar a'zosini doimiy ish o'rni bilan ta'minlashga erishish orqali ularni qiyin vaziyatdan chiqarish asosiy maqsad ekani aniq. Bu borada joylarda oilalarni o'rganish va ijtimoiy ko'mak tadbirlari 3-chi sektorda muntazam davom ettirilmoqda. Koronavirus infeksiyasining oldini olish va aholining ijtimoiy himoyasi borasida yurtimizda qator ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Bu jarayonlarda karantin talablarini buzganlarga nisbatan albatta qonuniy choralar ko'rilayotir. Mavzuni Mirzacho'l tumanida karantin vaqtida mas'ullar tomonidan olib borilayotgan tadbirlar misolida davom ettiramiz. Ko'rib turganlaringiz, Mirzacho'l tumani Toshkent qishloq fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi 1996-yil tug'ilgan fuqaroning Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan choyxonasidan tasvirga olingan. Mazkur holat yuzasidan soha xodimlari tomonidan qoida buzarga nisbatan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Albatta, hududda karantin talablarini buzilishiga yo'l qo'ymaslik va koronavirus infeksiyasining oldini olish borasida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan qator profilaktik tadbirlar o'tkazilib kelinmoqda. Chunonchi oziq-ovqat do'konlari, dorixonalar va odamlar to'planishi mumkin bo'lgan joylarda soha vakillari tomonidan infeksiyadan saqlanish bo'yicha tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Xuddi shunday tumanning markaziy ko'chalarida muntazam ravishda zararsizlantirish ishlari yo'lga qo'yilgan. Mirzacho'l tuman IIB xodimlari tomonidan, profilaktik inspektorlar xodimlari tomonidan bir qancha targ'ibot, tashviqot ishlari olib borilyapti. Fuqarolarga tushuntirilyapti. Mana masalan, Mustaqillik mahallasida fuqarolar yig'ini raisi, o'rinbosarlari bilan birgalikda mana bu hududimizda markaziy kasalxonalarda, aptekalarda, keyin bizda hududimizda joylashgan
Mirzacho'l dehqon bozorida targ'ibot tashviqot ishlarini olib boryapmiz. Bizning mahallamizdagi kam ta'minlangan oilalar mana karantin munosabati bilan ishga chiqmay qolgan, kunlik daromad ko'radigan oilalarga nisbatan hokimiyat tomonidan pul mablag'lari, oziq-ovqat mablag'lari ajratilyapti. Ularga muntazam ravishda berib kelinyapti. Nogironlarimiz bor, nogironlarimizdan har kuni o'zimiz xabar olib turibmiz. Ularga ham oziq-ovqat mahsulotlari, ikkin patronaj hamshiralar bilan hammasi ta'minlangan. İçki işler organları kadımları sektörde içtimai iqtisadi muammolarını hal etişge qaratilgan tadbirlarda ham faal qatnash maqtalar. Misal üçün soha kadımları təşəbbüsü bilan Özbekistan qışlı fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi ikkinchi guruh nogironi Erkin Murodovning yashash xonadoni ta'mirdan chiqarildi. Ko'chib kelganimizga 9 yil bo'ldi. Ko'chib kelgan paytlarimiz uyimiz anchagina remont talabida. Mahalla tomonidan kam ta'minlangan oilaga kiritilganimiz uchun shu xonadonlarimizni remont qilib ta'minlab berishdi. O'zimizga mana kredit ajratilib, tikuv mashinasi oldim. Hozirda ko'ylak, liboslar tikib, tikuv mashinasidan foydalanyapman. Bizga shunchalik yordam bergan mahallaga, tashkilotlarga hammasiga kattakon minnatdorchilik bildiramiz. Ma'lumki, hukumatimiz tomonidan pandemiya vaqtida muhtoj oilalarni qo'llab-quvvatlash maqsadida aholiga naqd pullar tarqatilib kelinmoqda. Albatta, ushbu pullarning talon-taroj qilinmasdan o'z vaqtida egalariga topshirilishi bo'yicha ham ichki ishlar organlari xodimlariga vazifalar yuklatilgan. Xuddi shunday Paxtazor shahar fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi ehtiyojmand fuqarolarning uylariga tashrif buyurilib, bu pullar tarqatib chiqildi. Bizlarda mahallamizda aholisi 2996'ta bo'lsa, o'shaning 625 ta oiladan tashkil etilgan, o'sha oilalarni 11 tasi ana shu ijtimoiy himoyaga muhtoj oilaga kiradi. O'sha oilalarni mana shu karantin boshlangandan buyon holidan xabar olib, kerakli mahsulotlarni 11 xil mahsulotlarni berib bormoqdamiz. Tashkilot rahbarlariga ham rahmat, homiylarga ham rahmat. 3-chi sektor rahbarimizga ham rahmat. Har doim biz bilan muloqotda bo'lib turadi. Umuman olganda Mirzacho'l tumanidagi 3-chi sektorda yashovchi ehtiyojmand oilalarning har biriga mehr va saxovat ko'rsatilib kelinmoqda. Hozirda Mirzacho'l tumani 3-chi sektor hududida aholini ijtimoiy himoya bilan ta'minlash temir daftar saxovat agro.uz saytiga temir daftarga ehtiyojmand oilalar ro'yxatini kirgizish bo'yicha ishlar jadal sur'atlarda olib borilmoqda. Shu kungacha, shu bugungi kungacha 28 nafar oila 102 ta oila a'zosi temir daftarga kiritilgan. Mana shu sektorimiz hududida mavjud 3 ta mahalla bor. G'alaba mahallasi, Paxtazor va O'zbekiston mahallalarida aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha pul tarqatildi. Sektor rahbarimiz boshchiligida mana shu 3 ta mahallaga 28 ta oilaga 102 ta a'zosiga 7990 so'm pulni taqsimlab berdik, teng taqsimlab. 28 ta oilani 27 ta ishga mehnatga layoqatli ishsiz fuqarolar bor edi. Shu kungacha o'sha 27 ta fuqaroning 24 tasini mavsumiy ishlarga, doimiy ishlarga joylashtirdik. Mana shunaqa ish o'rinlari ishlashda xohlamagan fuqarolarning o'z-o'zini band qilish bo'yicha motokultivator olib berdik 2 ta fuqaroga. 3 ta fuqaroni o'zini-o'zi band qilish yo'nalishi bo'yicha iqtisodiy kompleks ishlarga joylashtirdik. Xullas, soha vakillari tomonidan aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga qaratilgan muruvvat yordamlari davom ettiriladi. Shunday insonlar borki, ular uchun or-nomus, uyat tushunchalari begona. Bundaylar tuban yo'llar bilan pul topishdan tortinmaydilar. Mavzuni Zomin tumani ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan fosh etilgan jinoyat tafsilotlari bilan davom ettiramiz. Zomin tumanining so'lim tabiatli duoba qishloq fuqarolar yig'ini hududidagi namunali loyiha asosida qurilgan turar joylarining ayrimlarida uy egalarini hamisha ham uchratavermaysiz. Ba'zilar ushbu turar joylarni ijaraga berish maqsadida xarid qilgan, boshqalar esa bu yerga qachondir ko'chib kelish niyatida. Shu ma'noda uy egalari duoba qishloq fuqarolar yig'inida yashovchilarga o'z turar joyi kalitini ishonib topshiradilar. Ishonch bildirilgan inson uyni qo'riqlash, sarishta tutishi kerak. Tabiiyki, bu xizmat uchun muayyan haq to'lanadi.
qo'llanadi. Ammo shundaylar borki, ixtiyoriga vaqtincha o'tgan uylardan tuban maqsadlarda foydalanadilar. Shuningchi, ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan Duobog' qishlog'ida qo'shmachilik jinoyati fosh qilindi. Soha vakillari shu hududda yashovchi 1990-yilda tug'ilgan ayol 150 ming so'm evaziga o'ziga vaqtincha ishonib topshirilgan uyda 1986-yilda Zomin tumanida tug'ilgan erkak va ayolning ishqiy munosabatga kirishi uchun sharoit yaratib berganligini aniqladilar. Qo'shmachi dastlab maxsus kimyoviy ishlov berilgan 150 ming so'm pulni berishdan bosh tortdi, hatto qo'liga pichoq tutib, ichki ishlar organlari xodimlariga po'pisa qildi. Sen sabşin yazdın, kırkızı alan kışın kırık. Ne yedem edek Etiborli jihati qo'shmachi ayolning onasi qizining qilmishlarini oqlashga urindi va jinoyatga aloqador qattiq harakatlar kelgusida ham davom ettirilajagini yashirib o'tirmadi. Ochmiz, qo'yamiz. Birinchi marta qo'yishi. Yanada qizig'i qo'shmachi o'z joniga qasd qilishini bildirib, vaziyatdan chiqishga urinib ko'rdi. Nayranglari ish bermagach, endigina kiyimi ichiga yashirilgan 150 ming so'm pulni qaytardi. Shu vaqtning o'zida qo'shmachining yana bir jinoyati fosh etildi. U hududdagi boshqa bir turar joyda Zomin tumanida yashovchi 1987-yilda tug'ilgan erkak hamda Sirdaryo viloyatining Sardoba tumanida yashovchi 1986-yilda tug'ilgan ayolning jinsiy yaqinlik qilishi uchun sharoit yaratib bergan. Bu xizmati uchun mijozlardan 100 ming so'm olgan. Holat yuzasidan tegishli tartibda jinoyat ishi qo'zg'atildi. Qiziq, ushbu turar joylarning haqiqiy egalari uylarida qanday voqealar ro'y berayotganligini bilisharmikan? Bu sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi lavhamiz edi. Eslatib o'tamiz, ushbu ko'rsatuv viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlandi. Yurtimizda hamisha tinchlik hukmron bo'lsin. Unutmang, osoyishtalikni ta'minlash ishiga barchamiz mas'ulmiz. E'tiboringiz uchun rahmat.